Qaynona anchadan beri betop yotardi. Kelinlari uni oq yuvib, oq tarashar, ayniqsa o'rtancha kelini boshqacha edi. Oldida uzoq qolib ketar, ko'ngli nima tusayotganini o'qib, darrovda og'ziga tutar edi. Uning muomilasi, xatti-harakatlari samimiy, chin dildan edi. Dardni qaynonasi bilan birga tortayotgandek ezilardi. Tavba, men bor yo'g'i qaynonaman. Vaqti kelsa o'zingning bolangga malol kelib qolasan. Bu baraka topkur jonini berishga tayyora. Shunaqasi ham bo'larkanda. Ilohim, o'g'lim bilan qo'sha qarisin. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin, deb duo qilardi qaynona. Xudodan qaytsin, dedi-yu o'ylanib qoldi. Axir o'zi ham ko'zi ochiqligida salomga yarasha alik degandek, buning savobi yana ham ulug'ku. Ko'ngliga bir o'y kelib, uni amalga oshirishga ahd qildi. Ammo ikkilanib qoldi. Qizi ham katta ro'zg'orga beka o'zidan ortolmaydi. Kelsa ham keta qolay deb ko'zlari jovdirab turadi. Nihoyat ona, qiz, kelin uchovlari jam bo'lib qolishdi. Qizim, dedi ona. Labbay oyijon, manavini senga beraman devdim-a? Deya barmog'idan tushib ketay deb turgan uzukka ishora qildi ona. Ha, shunday degan edingiz, deya qiz onaning pinjiga tiqildi. Shu desang, fikrim o'zgarib turibdi-da. Buni ham singlimga bermoqchimisiz? U shundoq ham hamma narsangizni shilib oldi-ku. Yo'q, manavi kelinimga bermoqchiman. Ha, keliningizgami? Bu keliningizga gap yo'q, bilamiz. Sizni o'z onasidek yaxshi ko'radi. Lekin uzukni menga bering-ku, uni duo qilavering, deb kuldi qiz. Ona keliniga qaradi. Kelini xursand jilmayib o'tirardi. Ha, xafaligingizni bildirmaysiz-a? Nimaga unaqa deysiz? Xursandman oyijon, juda ham xursandman, deya onaning oyoqlarini uqalashga tushdi kelin. Uzukni opamga beringda, meni duo qilavering. Oltin olma, duo ol deyishgan axir. Bu dunyoga hech kim ustun bo'lmagan. Sal kunda ona ham olamdan o'tib, o'g'il qizlar o'z tirikchiligi bilan ovora bo'lib ketdi. Duo olgan kelin bilan eri chalayotgan qurilishni bitirib, qarindoshlarni uy to'yiga aytishdi. Chiroyli, barcha sharoitlarga ega bo'lgan ko'rkam hovliga hammaning havas keldi. Buyursin, buyursin, dedi ukasi bilan keliniga qarab opa. Etbetdan xazina topib oldinglarmi deyman-a? Baxtiyorligidan ko'zlari chaqnab, yayrab yashnab yurgan kelin. Bizga nasib qilgan eng katta xazina oyimning duolari, deb javob berdi.